Assalomu alaykum do'stlar. Siz bilan Asilbek Ilhamov 095 YouTube kanali bo'lyapti. Hozirda Dolosa o'yinini o'ynamoqchimiz. Ya'ni bugun biz o'yinini o'ynaymiz. Men sizga tarkiblarini tanishtirib o'tsam. O'zi 2026-yil bo'lishini endi boshlangan payti edi. 2026 bundan buyon yurayotgan tarkibim. Anton Husanov ham bor, 75 payt olib qolgandim va Pedrini tushirgandim agent orqali va Mathaus uni ham tushirganman. Moisteni, Gonzalesni ham Olmos orqali olganman. Bepul bo'layotgan prizlarni olib olamiz. Bernardo Silva hamda Vangelis Pavlidis ismli futbolchilar kelyapti. Mana shunaqa futbolchilar ham bor. Angliya Premyer Ligasi doirasida kelayotgan futbolchilar. Mana pullarim 2635 olmos. Bugun sizlar bilan sariq futbolchi ochamiz. Futbolchi ochishga harakat qilamiz va o'yinni boshlaymiz. Stadionga qamat bermang, uni ozgina kuchaytirganman xolos. They've gone adventurous. They're going with a 4-3-3, a balanced formation that can use wingers to devastating effect. Keane. Great dribbling. Oh, so close. That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up. Cristiano Ronaldo gets the shot in. Brilliant goal. And that goal takes him to 10 in the league so far. Do'stlar. Mana videoni qaytib oldik. Pauza qo'yib olgandan chunki ko'p vaqt cho'zilib ketishi uchun 6 reflexes. He reacted to that long distance shot. Helps it on. Oh, he's well offside. Erling Haaland offside. Fabiano. Played back to the goalkeeper. Keyingi videoda albatta Thibaut Courtois hamda Gianluigi Donnarumma bilan gol urishga harakat qilamiz. And the finishing was quite exquisite. Aniq 2700 tanga ko'rinishida keldi. Va bizga Muhammad Salah kelmoqda. Lekin buni statistikasi past, buni olmaymiz. Buni yana qilamizda, yaxshiroq futbolchilarni olishga harakat qilamiz. Bu yerda esa Arsenal bilan o'yin bo'lyapti. Buni sizga hozir ko'rsata olmayman. Keyingi videolarda albatta ko'rishingiz mumkin. Bu kanal yangi ochildi. Obunachilar ko'proq bo'lishini istagan holda obuna bo'lib qoling. Kanalimga obuna bo'lib qo'ying hamda videolarimni ham ko'rib o'tishingiz mumkin. Menda editlar juda ham ko'p. Sizlar bilan endi xayrlashamiz. Ko'rishguncha xayr.